Barchaga assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar va bizni kuzatib turgan obunachilar. Inshaalloh bugun biz sizlarga Koreyadan свежий kirib kelgan tovarlarimiz, flagman S modellar va ozgina sozgina bo'lgan iPhone modellarini obzorini qilamiz. Narxlarimiz super arzon narxda, bemalol zakaz berishlaring mumkin. Inshaalloh o'z manzillaringga tezkor tez pochta orqali bepul yetkazib beramiz. Bizning manzilimiz so'rayotganlar uchun Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar, Xonaqoh masjidining ro'parasida joylashgan Islom Mobile telefon magazini. Xo'p, bizda telefon sotib olayotganda oldindan 200 ming so'm kilish qilinadi va telefon yetib borgandan so'ng qo'lga ushlab ko'rib, qolgan to'lovlarni qilasizlar. Inshaalloh biz obzorlar boshladik. Bizda birinchi smartfonimiz S23 Ultra holatlari yaxshi holatda. Inshaalloh bemalol zakaz berishlaring mumkin. 12256 5000 mAh bilan jihozlangan, Imeka Life Sign o'tgan, plus esim, sim kart taqilib bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Seriozniy qora svet ko'rishlaring mumkin. Ideal sostoyaniyada inshaalloh. Bemalol zakaz berib, pastdagi nomerlar orqali biz bilan bog'lanib zakaz berishlaring mumkin yoki Telegram kanalimizga o'tib, adminlar bilan bemalol bog'lanishlaring mumkin. Buni narxini men sizlarga o'ta arzon narxda $500 qilib beraman. Buni 530-540 sotishyapti. Men sizlarga $500 qilib beraman. Navbatdagi smartfonimiz S24 Ultra. Donagina keldi. Inshaalloh holatlari juda ham a'lo darajada. Birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Limonli sveti, gold svet ham deyshadi. Kinolar ko'rishlaring mumkin. Xo'p, ideal holatda 12256 5000 mAh bilan jihozlangan, plus eSIM, sim kart taqilib bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Men buni sizlarga super arzon narxda $555 narxi beraman. O'rganib qolinglar. Smartfonlar soni hozircha cheklangan. Navbatdagi smartfonimiz S22 Ultra. Xo'p, bordoviy svet 12256 bu ham 5000 mAh bilan jihozlangan bo'ladi. Hattoki salafallari olinmagan idealniy sostoyaniyada bunaqa smartfonlar hadam ham kelavermaydi. Foydalanib qo'yinglar. Men bu narxni sizlarga $400 qilib beraman. Bemalol olib zakaz berib olishlaring mumkin. Xo'p, bizda navbatdagi smartfonimiz S24 Plus 12256 talik 4900 mAh bilan jihozlangan, Imeka ofitsialni o'tgan plus eSIM. Holatlari yaxshi holatda. Ko'rishlaring mumkin, bemalol zakaz berishlaring mumkin. Men buni narxini sizlarga xo'p $460 qilib beraman. S23 F ishvozlari uchun haqiqatan idealniy bo'lgan, holatlari o'ta ideal. Xuddiki yangidek, O'zbekistonda hali biror daqiqa ham ishlamagan 8256 talik 4500 mAh bilan jihozlangan. Ko'rishlaring mumkin. Smartfon xuddiki asal. Birorta joyda petno nuqtasi yo'q. O'ta ham go'zal holatda. Buni men sizlarga $285 qilib beraman. E'tibor qilinglar. Bunaqa smartfonlarni $285 dan olish. Wow. Xo'p, bizning navbatdagi smartfonimiz Note 10 Plus 12256 talik. Holatlari yaxshi holatda, to'rtta burchagida ozgina petnosi bor. 4300 mAh bilan jihozlangan. Ko'rishlaring mumkin. Mana shu to'rtta burchagida ozgina petnosi bor. Buni narxini men sizlarga $195 qilib beraman. Xo'p, S25 juda ham neobычный svet va dizayn jihatdan juda ham noyob bo'lgan smartfonlardan hisoblanadi. Bir donagina qoldi 12256 talik 3700 mAh bilan jihozlangan. Buni ham eSIM o'tgan, sim kart taqilib bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Holatlari o'ta ham go'zal holatda. Birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Buni narxini $580 qilib beraman. Foydalanib qo'yinglar. Navbatdagi smartfonimiz S24 8256 talik 4000 mAh bilan jihozlangan. Seriozniy qora sveti inshaalloh zakaz berib olishlaring mumkin. Bizda sotuvda bor. Buni narxini men sizlarga $455 qilib beraman. 460 demadim, men $455 ga bizni xarid qilishlaring mumkin. S23 ishqibozlari uchun holatlari ideal bo'lgan, yaxshi sostoyaniyada, birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Donagina qoldi. 8256 talik 3900 mAh bilan jihozlangan, plus eSIM, sim kart taqilib ishlatsalaring bo'ladi. Gray svetda yoqtiradiganlar uchun e'tibor beringlar, birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Petnosi bo'lsa aytaman bor deb va opalarimiz uchun sveti xudo xolasa olib maza qilib ishlatasizlar. Buni 380, 390 sotishyapti. Men buni sizlarga $365 narxi beraman. E'tibor beringlar. Narxlarimiz haqiqatan arzon bo'lsa, kommentariyaga arzon so'zini yozib, bu videoni do'stlaringga ulashishni unutmanglar.
Biz uchun ozgina bo'lsa ham motivatsiya bo'ladi. Navbatdagi smartfonimiz S22. Holatlari haqiqatda ideal. Ko'rishlaring mumkin. O'zi sveti, inshaalloh birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Yoqimli oq svet. 8256 3700 max bilan jihozlangan bo'ladi. Buni narxini men sizlarga $265 qilib berishga tayyorman. Bizda navbatdagi smartfonimiz S21 5G. Holatlari haqiqatda ideal bo'lgan. Birorta joyda shilingan, qilingan, petnolari yo'q daji. E'tibor qilinglar, xudo xolasa. Salafallari olinmagan daji, xuddiki yangidek ko'rganmisizlar S21 5G ni. Salafallari olinmagan, yangidek holati faqat Islom Mobile'da bo'ladi. Idealniy holatda 8256 4000 mAh bilan jihozlangan va violet svet, inshaalloh birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Bemalol zakaz berishlaring mumkin. Neamishni oq svet to'xtaydi hollar uchun. Buni narxini men sizlarga $195 qilib beraman. $210 sotishyapti atrofda. Va bizda 2 donagina M33 6128 bu ham 5G da qo'llab-quvvatlaydi. 5000 mAh bilan jihozlangan, holatlari idealniy holatda, birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Xo'p, bu $125 dan sotganmiz. Bugun men sizlarga $110 dan qilib beraman. Foydalanib qo'yinglar, 2 dona qolgan. 5G da qo'llab-quvvatlaydi, 6128 5000 mAh bilan jihozlangan. Idealniy sostoyaniyada. Xo'p, bizning navbatdagi smartfonimiz A82. 2 donagina keldi. Inshaalloh foydalanishlaring mumkin. Buni ham salafallari olinmagan daji, xuddiki yangidek yaxshi holatda ishlatilgan. Ko'rishlaring mumkin. Holati haqiqatda zo'r. 6128 5G da qo'llab-quvvatlaydi, 4500 mAh bilan jihozlangan. Bu narxini men sizlarga $155 qilib beraman. Bularchilar birov eshitib olmasin, $155 ga sizlarga birov bermaydi. 170, 180 sotishadi. Xo'p, bizda navbatdagi smartfonimiz juda ham ixcham hisoblangan va juda ham ko'pchilik yoqtiradigan smartfon. 12 mini 128 talik 89 va 90 yonks. Holatlari haqiqatda idealniy holatda. Bu smartfonimizni yezimi ham o'tgan, ikkita sim karta qilib bemalol foydalansangiz bo'ladi. Birorta joyda petno nuqtasi yo'q, e'tibor beringlar. Smartfon haqiqatdan nok. Buni narxini men sizlarga $205 narxi beraman. $205 ga 12 mini. Wow. Navbatdagi smartfonimiz 12 Pro. Xudo xolasa bizda keyinchalik sifada bor. Bemalol zakaz berishlaring mumkin. Holatlari idealniy bo'lgan. O'ta taniq sostoyaniyada turibdi. 4 donagina qoldi. 91 yomkisdan 128 talik. Koreya region. Juda ham tiniq holatda. Gold svet. Idealniy sostoyaniyada turibdi va bir donagina 256 talisi bor. Xudo xolasa bemalol zakaz berishlaring mumkin. Men buni sizlarga $335 narxi beraman. Kimga aytmanglar, faqat o'zlaring uchun, faqat bizning obunachilarimiz uchun. Navbatdagi smartfonimiz 14 Pro. 128 talik oq svet. Holatlari o'ta ham ideal holatda. 82 yomkiz, plus yezing, Koreya region. Buni men sizlarga $540 qilib berishga tayyorman. Bemalol olib maza qilib ishlashlaring mumkin. Bizda navbatdagi smartfon 13, iPhone 13 128 ta 82 yonkiz. Holatlari idealniy sostoyaniyada. Birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Ko'rishlaring mumkin, obunachilar. Smartfon sotib olayotganda silka qoldiramiz. Telegram kanaliga o'tib, adminlar bilan bog'lansalaringiz, sizlarga smartfonni to'rala tomoni, orqa oldini video qilib tashlab berishadi. Smartfonni ko'rib, undan keyin xarid qilishlaring mumkin. Ma'lumotimni da aytib ketyapman. O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz mutlaqo bepul. Juda ham neamishli va ko'pchilikga yoqimli bo'lgan smartfon iPhone 15 Pro. Holatlari o'ta ham tiniq holatda. 256 talik 86 yomkiz plus yesing. Inshaalloh olib bemalol foydalanishlaring mumkin.
pastdagi raqamlarga bog'lanib zakaz beringlar, o'z manzillaringizga yetkazib beramiz. Bu narxini $715 qilib beraman, 256 talik. Navbatdagi smartfonimiz iPhone 15 o'zi yoqimli gold svet ham deyishadi, limoniy svet ham deyishadi. Ko'rishlaringiz mumkin. Holatlari idealniy. Bunaqa noyob smartfonlar faqat Islom Mobile'da bo'ladi. Xo'p, 128 tali 79 yomkiz plus eSIM. Buni narxini $455 qilib beramiz. 16 Pro sevuvchilar uchun bizda 2 donagina 256 tali 16 Pro'miz bor. Holatlari o'ta ham idealniy holatda. Yoqimli oq svet. 256 tali 91 yomkiz plus eSIM va desert. 99 yomkiz 256 tali. Koreya region. Smartfon xuddiki yangidek, hech qancha ishlamagan. Buni sizlarga $900 qilib beramiz. Bu oqini $870 qilib berishga tayyorman. Foydalanib qo'yinglar. Navbatdagi smartfonimiz 16, iPhone 16 ni o'zi. Seriozniy qora svet 95 yomkiz 128 talik. Idealniy sostenida bitta aybi orqaga chexolda izi chiqqan xolos. Chexol qo'yganda e'tiborli bo'lib qolgan. Chexolda izi sal chiqib, bilinar-bilinmas chiqqan, lekin qolgan joylari idealniy holatda. Buni $655 qilib berishga tayyorman. Foydalanib qo'yinglar. Amerika region 128 talik 92% yomkiz. Karotka dokumentlari bilan 13 Pro kerak deganlar uchun gold svetda. Idealniy holatda. Salafallari ham, qog'ozlari ham olinmagan, ko'rishlaringiz mumkin. Birorta joyda aybi nuqsoni yo'q. Buni ham plus eSIM o'tgan. Bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. Pastdagi nomerlarga bog'lanib, adminlarga zakaz beringlar, o'z manzillaringizga yetkazib beradi. Xo'p, 128 talik buni men sizlarga $440 qilib beraman. $440 ga shkalat 14 Pro Amerika region 256 talik 94 yomkiz. Korobkalari bilan birga turibdi. Xo'p, bu sim karta o'qimaydi, eSIM bo'ladi, ikkita eSIM tushadi. Ko'rishlaringiz mumkin. Buni narxini men sizlarga $500 qilib beraman, o'qmachilar. Foydalanib qo'yinglar. Xo'p, bugungi avzolarimiz, smartfonlarimiz barchasini ko'rsatdim degan umiddaman. Kamchiliklar uchun uzr so'rayman. Videoga like bosib obuna bo'lishni unutmanglar va bu videoda eng arzon smartfon oqtarib yurgan do'stlaringizga jo'natib beringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.